$10,000 ay. Boylarni qilib ketyapti. Bavan mers. Niva Wagon o'tgan safar video qildimi? Mana hali sotilmabdi. Videoda aytgancha o'tgan safar nomerlarini qoldirmadim, chunki yozilmagan. Nomerlarni yozib ketishdilar. 4000 ga berib yuborasizmi? Aytgancha 4000 ga Matiz bermayapti hozir. 1.5 ming ga Maskich. Bir gap yutib qilsgan o'zi 1.5 ming. Oho. 3 litr edim shu godasiga. Osha. Oli mashina mehr berib qarar keldi. Menimcha uylanmaganlar. 10900 Spark puliga mana mash. Kia Sport deyish. Nima sotasan mashina? Matiz narxi bu ham. Yaxshi hamki xotinni sotib olmaydi. O'zi hamma sotib almashtirib yuboradi. Tuflab qo'ying deyishi shart emas. Men sotib zo'r ekan-ku. Tablo qani davomman. Otgan o'sha rekalarni bagajdan bitta tuqorasi to'g'riga to'g'ri. O'rtacha nech pul topasiz sotib? 100 uchun mashina sog'ingizni nima qilib olsangiz bo'ladi, nima deb o'ylaysiz? Xudo xolasa mashinani haydang, siz ham haydaylar. Bizda ham mana mashinalar o'zimizda mashinadan yaxshi, ancha Chevrolet. Kanishda. 1000 so'm berakli jonlarni opasi emasmisan? To'xta ke, singlim. Chiroyli ekan aka. Bechora xafa bo'lib qoldim ekan. Serodiylashib ketadi-da, o'g'ri qanaqadir. Samimiy emasga o'xshay, xuddi gapirsan. Men shimida mana deb o'ylaysizlar-da. Nima deydi? Qalbliga yo'l topib olish kerak bor. 500 so'mga sotishayotgan paytda siz 5000 dan sotasiz. Sog' bo'lasizlar. G'ildiray do'stlar, obzorlarimiz yoqayotgan bo'lsa, prosta tekin bo'lsa, podpisatsa, laykilarni shuna bosib qo'yinglar. To'g'risi, men ko'raman, kim bosyapti, nima deyapti, kim komment qoldiryapti. Hammasini o'qib chiqaman. Agar bosmasanglar, komment yozmasanglar, podpisatsa tashlamasanglar bor-ku, video qilmayman kesa. Ishoning. Ikkiga eng qizig'i bizda Instagram, TikTok, Telegramda ham hammasida Tuning Prof. Instagramda eng yangi svejiy 1 minutlik misol uchun storiyalarni doim kuzatib tursanglar bo'ladi. Instagramda Tuning Prof, TikTokda Tuning Prof. Xullas shunaqa, bundan ham zo'r obzorlarni kutib qolinglar. Qiziq bo'lsa reaksiyalar, tekin bo'lsa qoldiringlar, g'ildiray do'stlar. Ketdi sizlarga inamarkalarni qimmatini, arzonini hammasini 1 minutda ko'rsatib chiqamiz. Bugun sizlar bilan mashina bozoriga tushib, Gentra yoki Spark narxiga qanaqa inamarka olsa bo'lishini bitta ko'rsatib beramiz. Mashinani narxlarini, nomerini, egasini, xullas mana shunaqa. Bugun minilgan inamarkalar qatoridamiz. Ketdi BMW'dan boshlaymiz, bitta uzoqdan ko'rsatgan mashina ham yomon legendarniy BMW deb bor-ku. Tak, uni narxi qarang, $10,000 ekan. Telefon nomerlari 33900044. Ket salondan bitta ko'rsak bo'ladi. Avtomat ekan. Voy, BMW. O'shani eskani boylarni qilib ketyapti. Bor oldim boylar faqat mana shunaqa inamarkalar yurardi. BMW qanaqadir o'zini hidi bordi, xullas. Xullas mana shunaqa. Egalari qanilar bilmadimi, bitta chiroyli suhbatlarni olmoqchi edi. 527 ming yurgan. 10 mingga orqasidan ham bitta ko'rsatib yuborgan. Orqasidan bitta ko'rsatib yuborgan. Olarmi deydilar. Nomerlarni qoldirdim, gaplashib yuborasizlar. Har doimgidek BMW uni oldida doim Mers konkurent bo'lib turadi. BMW Mers. Ular bir-biri bilan doim talashib turadi. Xo'p, 96-yil 10500 ekan. 10500 ekan egasi ketib qoldilar. Nomerlari 90-li 937 72 73. Avtomat diskalari ham chotki, yangimi deyman, qara. Uzoqdan bitta ko'rsatib yuborgan. Zaychik. Bu ham avtomat. Saloni xuddi o'sha. Bundan Mers hidi kelyapti, ana undan BMW hidi kelyapti. Farq qiladi. 10500 ga. Xullas mana, bu ham bitta variant. Inamarka qatorida Gentra bor ekan. O'tgan hafta Gentra avzor qo'ldim aka. Tak, mayli bularni ham ko'rsatib yuboramiz. Gentrachilar, Gentrani ham qo'ying deganlarga inamarkalar orasida bitta Gentra. 2015. Qancha? Probega 65 ming. Nech pul olgan? 9 ming ekan mana. Qaymoq rang Gentra 2015. 99 852 55 60. Iya, mana yana bitta BMW. Nech pul olgan bu? 4.5 ming. Voy, 4.5 ming. Mana bu uzoqdan ko'rsat, uzoqdan bitta ko'rinishini. Diskalari o'sha nech pul? Nech pulga berib yuborasiz, aka? O'tamiz 100-200 o'tiradi. 100-200. 4000 ga berib yuborasizmi? 4000 ga, yo'q, 4000 ga. Bu motor. Nechchi motori bu? Voy, bu 6 ta silindrli. Kuzov seli. Turbo'stan olib kelib tekshirish. Toza urilmagan deysiz? Nima model edi bu? M50. Ya, anaqa. G34. G34. 4000 ga berib yuboring. Endi mana so'rayotganlar esa ko'p bor. Realni telefon qilsa 4000 ga berasizmi yo? Tez agar срочный bo'lsa. Ko'rarganlar, xullas. Zarch kapotni bitta yopinglar, oldidan
bitti avargan ko'rinishini. Uje BMW. Salondan bitta ko'rib olsak bo'ladi. Mexanik, ha. Xullas. Voy, o! Вообще кенг экан у. 4000 ga nima beradi aytgancha 4000 ga Matiz bermayapti hozir. Matiz bermayapti. Magicar. Magicar ham bor ekan. Ha, ko'rsanglar bo'ladi mana. Nomerlari 93li 702 34 56. Aytgancha telefon nomerlarini qoldiramiz-ku. Qo'yilgan vaqtini qaranglar, taxminan 15 kun orasida telefon qilsanglar bo'ladi, undan keyin sotilib ketgan bo'ladi mashinalar. Yana bir oy yoki 3 oydan keyin telefon qilib, "Oke, sotasizlarmi?" deb anaqa qilmanglar. 1.5 ming ga mana bunda, ya nima bu? 1.5 ming ga Moskvich. Bir gap, 90-yil. Nomerlari 90li 937 72 73. 1.5 ming ga mana bor ekan. Devorul xullas. Buni ham ovozda ko'rarsizlar bola. Yana minilgan inamarka, ha mana Volkswagen. Qanisa? Volkswagen Mercedes anaqasa bitta xullas germanski, nemetski, nemetski midi bu? Keddi. Germaniya bilan Mercedes bitta xullas ina. Orqasidan ko'ramiz. O, Evakor Polik. Shuni o'zi nech pul Evakor? Katta 150 dollarga qildirgan ekanlar. Ha. Voy, u mana diskka qanaqa zavodskoymi? Yo'q, qo'ydirilgan zavodniki lekin. Ha, Volkswagen original o'zining diskasi. Diskani o'zi 1.5 ming dollar. Diskani o'zi 1.5 ming? Normal. Ha, tuning qilingan ekan-da. Urilgan o'ke, sontizashni 500 dollarga, ham 600 dollarga urdirganman. Obshi kruговой. Rost diskasi bor. Ustidan birinchi sloy sontizashni, ikkinchi sloy tonirovka urilgan. Ha, ikki sloyli qilingan. Boshlanichi o'chirib qo'ysangiz ham xullas kazinerni o'qtovda tashab muzdekkina turiladi. Shunaqa mana bular ham qimmat yaxshi tanrovkani 300 qiz qiptilar deyman yaxshi. O'zimga qildirganman mashinani. Xo'p, salom. To'xtang. Nech pul bu? Mana tuning haus qilib bergan anaqalarni. O'zlarimi? Ha, ha. Akamlar belda deb turadilar mana. Ha, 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 ha. O'tiladi, to'g'ri. Endi biz u yo rayonlar o'zi qimmatroq qilinadi o'zi. Bizaniki endi bizani joy Sergelida. Shunga nisbatan arzonroq qilamiz. Bu yerda endi arzon deb kelishadi. Joylari ham shahar u yo'g'iga nisbatan arendalar arzon. Xo'p, nech pul? Xo'p, 20 ming. Bo'lishi 20 ming qilib beraman. Yili? Yili 21. Yili 21. Starline online kontrol butlo qo'yilgan. Xo'p, butun o'zi 400 dollarda. O'sha avtoblokirovka, GPS, iki anu nimaydi, avtomashina ichida gaplashib o'tirganda prosluchka, hamma narsasi bor. Nech pul rasxod qildim dedingiz mashina olgandan keyin? 4000 dollar qilib ketgandi. 4000 dollar, 4000 dollar mana navorot qilingan Volkswagen. Keddi aytgancha bitta ma'lumot. Volkswagen'ni bizda bor edi, mana salon adashmasam yopildi. Uje kelmayapti, chiqmayapti bu. Bo'lsa ovozingizni olinglar. Bu vobshe joni bor, vobshe baqqat mashina. 5 litr edim shu godasiga. Mashalloh, ha salonini ham bitta ko'rib olamiz. Tinu olalar ham yo'q ko'rib bo'lik. Volkswagen, munani yengil mashina qilib haydab yursanglar ham bo'ladi. Yuk mashina qilib haydab yursanglar ham bo'ladi, bor. Oilaviyga misol uchun Damas pamaz hisobida ham ketadi Damas inamarka variant. Damas unitinglar xullas. Voy, qan. Voy. O'z tortyaptimi? Egap yo bor. O'zim o'varardim-u. Pulim yetmaydi-da hozircha Spark sotib yana qo'shishim kerak. Voy, oldilari ham anaqa palasa bir narsalar. Ha, mana tomi ham ponli tipi panoramaga o'xshatib qoraytirib yuborilgan ekan. Oldin bu marketingda chiqdi. Ular tayyor navorot qilib qo'ygan Keddi ekan. Propan, Raritek 7. Propan ham bormi? Turganman. Voy, voy. Rasa-rasa o'tdi. Ya'ni to'xtang, zo'r ekan, menga yoqdi haqiqatdan. Tayyor-da? Nima sotasiz siz tushunmayapman. Kia Sorento hammi, aka? Ha, Sorento. Yoki Stinger yoki Sorento hammi? Ha, yana mana qotdilar. Endi buni motorini usilit qilib, Audi motor taqaman deb otdim. Bizda sharoit azgina to'g'ri kelmay qoldi. Undan ko'ra tayyorni olaman deb. Ha, to'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz. Xullas, mashina o'ki. Xullas, olgan odam 100 talik baraka topib, rahmat deb ketadigan mashina. Bilaman, Volkswagen Keddi. Rasa zo'r ketyotdi. Bilmayman, bizdagi avtosaloni yopildi. 7 talik mashinada bitta o'zim yuribman. Bundami? Ikkam tashilmagan, odam ham tashilmagan. Ha. Qinaqa ekan?
kuniga bilekistarmi, boshqa moykami, mahalladagi moykami, lib bo'ydi. Ikki mahalli yo'l hardi bu ertalab. Yo'q, lattalanmaydi mashina. Poli mashina mehr berib qarar kelar. Menimcha uylanmaganlar, shunga qor mehrlarni mashinaga sarflaydigan odamlarda. Shunaqasi. Mashina o'zlarini sizlasa ham mashinani, yo, nabora. Sasirasizlar mashinani. Endi boshqa mashinalar ham bor, lekin bunga hisobiy qaralar. Bu sotilib ketadi, xudo xolasi. Yaxshi inovar ekan, haqiqatan. Ham yuk mashina, ham semeyni, ham oilaviy, xullas, uzoq yo'llagan mustaqil brend. Volkswagenni bilganlar biladi. Mercedes, Volkswagen, xullas, germanskiy texnologiya. Zo'r yoqdi. Nomerlarni qoldirdik, ettiga. 33li 20300 2021-yil keldi. Oke, savdingizni bersa, aytgancha men 20 ku atrofida telefon qilinglar, undan keyin sotilib ketgan bo'lishi mumkin, video qo'yilgandan keyin. Xullas, aytgancha hozir yana zo'r mashinalar bor. Faqat videoyimiz yana ani davomli bo'lish uchun bor-ku. Tekin bo'lsa-da, podpiskalaringizni barmoqlaringizga qimlatib bosib qo'yinglar, mana shunda qattadir turibdi. Like ham tekin bo'lsa bosib qo'yinglar. Darsh keyin zo'r videolarni ko'ramiz. Bosmasanglar, video qilmayman. Bosdinglar bu. Buni narxini hozir aytaman. Nech pul edi? Ha, baraka bo'ldimi? 10900 ga sotildi. 10900 gami? Qo'y, to'xtab zo'dan ko'rsat, mana shu gigant Kia-ya. Kia-ni nima? Kia Sportage 10900 ga mana hozir baraka bo'ldimi? Kim oldi? Kim oldi? Ik gapi mana. 10900 ga mana shunaqa Jeep. Jeep deymiz-ku, katta mashinalar jiddi ish ko'rganib qolganmiz xullas. Kia Sportage. Vay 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 vay. Oxirroq video qilsak bo'lar ekan. 10900 Spark puliga mana mash. Kia Sportage. Qarang. Avtomat. Nechi litr yerdi benzin? 10 tacha. To'g'ri, Spark avtomat ham xuddi shunaqa 9 ta 10 edi. Mana shunaqa mashina olsa bo'lar ekan. Sal kech qolmiz, sizlar ham kech qopsizlar. Oxirroq ko'rishinglar kerak. O mana yana shunaqa tipdagi Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe'ni bilganlar biladi. Hyundai. Yevropa eng yaxshi ko'rib minadigan pastda shu Toyota, Hyundai, Kia, mana o'rta klassdagi eng zo'r mashinalarga kiradi brendi. Hyundai Santa Fe 2016. Xo'p, nomerlari nechchi? 99. 99li 838 73 47. Nech pul do'sa endi? 14.5 ega mana. Bu ham bahaybat. Nasa, bu mexanik ega? Cruz control hammasi bor ega. 14.5 bo'lsa, demak, Gentra'ni puli. Bitta orqasidan ko'rsatdi. Qanaqa mashina, nima, misol bilganlar biladi, bilmaganlar. 7 kishilik. Hyundai Santa Fe. Orqasida ham o'rindig'i bor. Yo'q, 7 kishilik. Ha, semeyniga bu ham mazza ekan. Ya'ni orqada ham mana 2 kishi yoki bagajimda zinani yotqizib qo'yib. Propanmi? Shu anu ham sizniki edi? Yo'q, u boshqa edi. Ha, egasi boshqa edi. O'zingiz haydaysizmi buni? Bu o'zim haydayman. Nima sotdingiz? O'zidan mashina. Ochig'i qurilish boshlashimiz kerak. O'shanga ozgina mablag' yetishmayapti, shuning uchun. Ha. Mashinaning hech qanaqa aybi yo'q, sostenasi zo'r. O'zim haydab yurgan mashina. Ha. Muammosi yo'q. Propanda ham, benzinda ham ketaveradi. Zo'r rasxod qanaqa dedingiz? Rasxod 12 ta 13 ta mexanika hisobiga endi 207 tabium. 196 kuchli mashina. Oho, 190 ta yuradi. Qo'zg'alishlari hammasi zo'r. Aybi yo'q mashina. Bo'ladigan nech pul? Mana hozir mana pul bilan keldi, mana shtirsanasi berib yuboradigan edi. Ochig'i 13 mingga bermadim. Xo'sh, shuni sal nimadir bo'lsa tepasida xursandchiligiga beraman. 13 mingga bermagan ekanlar, xullas 13200 bilan kelinglar, menimcha xursand bo'lib berib yuboradilar. Nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqurasizlar, sostayanasi menimcha chotki, mana ko'rib turibman. Urilmagan, surilmagan. Ikkita joyda kichkina petno. Petno, xo'sh. Ha, qatti dedi. Oldi da kap kirilib. Aha. Oldi bir yo'q tomon. Ichiga o'tmagan. Xullas mana shunaqa. Ko'ringlar, uni ham video normal 14.5 bitta ana 2021 Gentra'larni puliga Jeep ehtiyot bo'l. Yana nimalar bor ekan? Ko'ramiz. Qizg'in mashinalar. Mercedes bu egasi bormi kelinlar buni? Egasi yo'q ekanlar.
Sotilmadi. Boyga mashina yo'q-ku. Boy, ijik yuribsiz-da, chiqib ketyapsizmi? Bo'l, telefon qilinglar, boyga Mercedes bor mana, kirsak. Yana nima bor? Ya, mana voy voy, to'xta, to'xta. Zo'ron 5.5 ming. 5.5 ming Opel. Matiz narxi bu ham. Matizlar ham hozir 6000, 7000 mana realni ko'ryapman-da, oke. Sizikimi? Meniki, meniki. Nima endi bu? Qanaqa saloni bitta to'xtadi, bitta chusib qoldi. Opel yili necha? 99. 99. Gap yo'q mana. 200 nech bildir, 347 ming yurgan ekan. Opa. Urodi zo'r 5.5 mingga. Shuni haydab chiqib ketsa ham nima ishi bor, aka? Nima ishi bor? Prosta 140 ga ishdan tushgan, shuni almashtirmoq. 140 nima aka? Opel. Men Mercedes-kami? Motorlari hammasi normalmi? Orqadan ko'rsat, orqasidan bitta his qilishsin ko'rib. O'zingizniki-da, to'g'rimi? Ha, o'zimniki. Ko'rsatarmisiz? Yo'q, o'zim. 5 yildan beri qaytdim. Mana 5.5. Nech pulga beraverasiz aka? Mana realni. Nech pul bilan shunday qilsam kerak? 5000 ga bermadim. 5100 bo'lsa, hozir ko'ramiz, haydab ko'ramiz deganlar bor. 5100. Mana nomerlarni qoldirdimmi yo'qmi qara? 90 133 82 72. Opel. Buni sotib bunaqa olmoqchimiz. Bunaqa narxini ham bilasiz. Sotildimi, sotilmadimi, aka paga? Sotilyaptimi? Nech pul, nech pul? 13 oka. 13 ming. Mercedes nima deylardi bunisi? 140. Mercedes 140 talik mana qidirganlarga 13 ming. Sastena bo'ldi, normal mana. Polni avtomat, kujni, xullas saloni o'shani. Legendar ne dedim, hozir hamma narsa legendar ne yasi bor. Bitta ko'rsat salonini. Voy, u bilan salon vobshe keng bo'lar ekan, ha? Oho. Yonimdagi odamga qo'lim yetib bormasa ekan kengligidan, bor-ku. Qara. Dilim, ya'ni xolas, nech pulga berib yuborasiz, oke? 12 da yo'q. 12 ga. O'zingiz qayda yurasizmi uni? Qanaqa endi? O'z nimaga sotasiz? Almashtirish deyman. Ha, hamma almashtiradi. Hamma almashtiradi. Yaxshi hamki xotinni sotib olmaydi. Bo'lmasa hamma sotib almashtirib yuboradi. Mojdan imkoni bor, sotib almashtirib yuboringlar. Zo'r, zo'r, zo'r. Bu oynasi nima balo? Bu nechchi qavat bu? Bu ani o'q o'tmaydigan prezidentlar yuradigan oynaga o'xshaydimi? Ha, mana mana realni trenoga o'xshaydi. Ikki qavat oyna, o'rtasida yana bitta nimasidir bor. Gap yo'q bor. Xullas nomerlarni, nomeringizni so'radimmi? Nomeringiz nechchi edi, aytvoring? Danlisi, mana polni. Ha, mana. Polni danli. Danlilar. Ko'rasizlar, mana 93 382 279 92-yil. Probeg realni 161 ming. Gap yo'q. Probeg o'sh cho'tga ekan. Mana kamida turgan. Apparatdan chiqqan. Ha, o'sha apparatdan chiqqan mashina. Buni ichida bilmadim, juda-juda katta-katta odamlar o'tirgan. Shoning, buni olasiz-ku, siz ham katta odam bo'lib ketish ehtimolingiz bor. Tushunasizmi? Alo, tuflab qo'ying deysiz, shart emas. O'rnida o'tirib qo'ygan bo'lasiz katta odamlar. Xullas mashina. Buni ham ko'ra olamiz, kimniki? Sotyapsizmi? 90 2014. Narxi nech pul? 22 ming. Probeg 93 ming. Bu nima edi? Kia Optima. Ko'rarsizlar bo'lan, tin nu ekan bu ham haqiqatdan. Narxi anu navarot qilib qo'yilgan Gentra'ning puliga. Lekin buni komforti voy, voy, bari anu Malibu bardan ancha aqlli, skorasi, ko'rinish bitta ko'rarsizlar o'qib qo'yadi. Buni narxi xullas tuning qilingan Gentra'ning narxi. Lekin undan ancha komfort beradi. Ichida buni ham yo'qolib qoldim, ama zo'r ekan. Bu ikkita ekan luki. Bu polni panorama. Gap yo'q. Xullas. Qani bitta zavod qilib yuboramiz. Voy, bitta zavod bo'ldi. Tablolari ham elektronni ekan. 260 ga chiqargan, xullas. Nimalari bor bunda takoyano? Buni fishkasi dedi. Lekin zo'r ekan.
Hani orkazdan bir tık orası var ki maşin hanımda sıkıp görürsen uzağından kana kalın cüdülleğin şiroki maşinaya gel. Kia Optimal. Sizi ki? Ne mi zat var zor eken ki? Ne maki zat attı maşin hanımda? Ayalmıştır ki. Pul. Pul zarın. Ne mi kılasın? Ne mi pul zarın? Bir kılın kuruluş kılaman da attı. Bir kılın ners kılaman da attı. Bizde işlerimiz vardı. Biznes. Şimdi oldu senin burada. Şuna kadar uzun maşını yapınca hop koyaz, pul kere yapaydı, satız, sizi koyalaz ki yine olaz maşını. Satız, işlerinizi bitirip olaz, olaz. Şuna kadar narsı. Tak faralar, hem zor agente paskostan yili, 2014. Ya ne iş pulga ver varas, 22 bin misal için bu. Ne mi var yani? 20 bin takal gene. 20 bin gibi ver varas. İlk yapıyor, boler gene var. Boler gene var. Tınu, ben real niyette ben. 20 minge 18 minge centre avasıyla bana 20 minge şahane bundan anca mınca akıllı şimdi bitti bitti her bitti narsasını etip çıkış ki ulu görmeyim herkı karnivalan mı o kası o bana o tınlığa gelme bana uzağdan korsak ki ya karnivalla oy o başka çeşiyor bu ha tınlığa gel karnival sonra geldi gel. Yiliyem normal 2016 26 mi? Zal bu kımmat rakı iken bunun kalakası bu? Full var yani. Full mu? Ha full. Aa bu oldu bu kare. Oho iş uları ya benimce. Hani kaç kısım kaladı. Bu avtomat bu ziyafaladı. Sağ olasılı. Ulas. Ulas sekin bitti kınopkanı basıp uz açıladı. Sanki şüp gelesin la. Ne iş bul? Okey bu olaydı yani. Şüp gelemez. 26 mi yazıp koyup size? Şüp gelemez. Sana onu da nemele bora gel. Kiye karnivalı. Da. Tek çöt kiye gel. Avtomat. Nemek var ama. Gireli hemen arsa var. Bu izi kim mi? Tak. Prabeki kança? 97. Prabeki hem normalli. Bula yani 500 bin, 1 milyon kilometre mi yürüdü? Bula 1 milyonla kâme de yürüdü. Orkasından bitti korusu da. Kıskılısı, kana kalıgın. Haa bana uzu açılıp kağıt. 9'da ne istedim? 9'da ne istedim? Abim ben al kremeden. Ne bakıyın hayda gans? Ne bakıyın gans? Belki firmerimiz. Şu bizimiz hocalık işe mi gelmiş? Haa uyudan anlamı ya. Tek zor bana, kurtturma sastığına tınu, yaltırat durdu. Palirovki anla hemçizki kalışıyla başlar. Ha, palirovki hemçizki kıma gendi, şuna yaltırat durdu. Ha, yine var keler, vabır, kras keler, bak vatti. Şunu yaltırat. Ne mi esat olsun, ne o olsun? Biz boş kıttı, traktör oluyor, biz tehmeti. Bozumuzu gelen. Ha. Bu tur. Bu ne yapmış, bizneske, işke, sat vattı, en iyisi sık vattı. Lan, traktör ilanı. İşletti pul yığıp koyup katta maşını almakçı bu gelge bu var. Bu ne satı traktör olan. Kullas teknik ile bu olsa. Hani ne teknik? Belki teknik ezi varla vardır tayar. Katta haydi o traktör olalım sakin. Traktör katkası. Kullas ben şimdi numaralarını kaldırdım mı? 97 ile 667 51 52 667 51 52 yaplaş orası ile. Kullas yine bazar izlersin. Kuda kalası satılık yeter. Çünkü video zor egen. Karnivallı. Tanıgıyken var ki kurum attın zilegen hocayın böyle yok yani hocayların abi yürüşke yok yani biznes kılışken zor yani turistlerin abi yürüşke misal için bu yok uzay yollege hatmiydi gellege ha zor ben yok diyene nime majine var kızı kızı korun ya Toyota satıldı mı satılmadı kimi yok Toyota var ya 2007 Yaris mi? Ooo Yaris. Ekonomikini. Moşinlerden bittiyse aynen maşı Toyota Yaris böyledi. Aynen maşı. Ne işte yavatıyordu? 7'de yedi. Lekin hani küçükini yokşuydu. Salonu anca king böyledi. Ne iş bir lakı bunu böyledi yani. O zaman 8 yarım yazıp koyu geldi bana. Yok okey. Hayriye toptu mi? Oturken de bir iş yok doğruya karaydı. Tablo kanı da olmadı. Orta deyken. Böyle acayip bir anlaşılgın eken var. 8'u 2'ye bana Toyota Yaris.
Bir paytlar mana rasa Toyota Yaris bo'lgan kelganida. 8.2. Nech pulga berib yuborasiz? Yo, o'zi 8.5 yozgansiz, 8.2. 8 ga berib yuborasizmi? Qilsa gaplashamiz. Nomerlarni qoldiraman, mana shu video qo'yilgandan keyin qaranglar bir. Uzoqib 15 kun, 20 kun atrofida qilinglar, sotilib ketgan bo'lishi mumkin. 97734 3492. Atak sastayana. Nima urilgan, surilgan? Qachon? Qachon? Bundan boshqa zo'r. Toyota. Toyotani zo'r brendi. Toyota bor-ku, endi men ko'p davlatlarga emas, o'zi. Lekin zo'r chiqdi. Favoritni? Favoritni kemas zo'r chiqdi. Qaysi? Eskimi? Eski videomi? Favoritni yoqiyurlaring deganmi? Zo'r chiqdi. Gap yo'q, bizdan taniydiganlar bor ekan, bor-ku. Tak, bu ham sotilmadimi, aka? Assalomu alaykum. Sotilmadimi hali? Hech bildingizmi? Buni endi xudo xolasa 14000 so'raymiz. 14000. Bu Honda Accord. Honda Accord. Voy, bu ham vidi bo'yicha bor-ku. Chotki dema, buni orqasi bor-ku. Buni yonidan ko'rsatdim, orqasidan. Salonni bitta ko'rsataman. 14000 nech pulga berib yuborasiz, aka? Nomeriz qoldiraveraym. Nechchi nomeriz? 93 3411. O'zingizniki metrichlikmi? O'zlariniki ekan. Biz bitta ko'ramiz salonini. Voy. Qaymoq rang ekan xullas. Lampalari o'zinikimi, bu printmi bilmadim-u, deb bilan xullas qilingan ekan. Buni ham saloni boshqacha ekan. Bitta ko'rsatvorgan, men yo'g'imda. Men sizdan. Yo'q, ana. Azgina o't berar ekanlar. Nomerlarni qoldirdim, gaplashib yuborasizlar. Honda Accord. Bu vid bo'yicha haqiqatdan zo'r deb mashina ham bor-ku. Barakasini beryapsiz, aka. Tak, yana nima bor? Egasi bor mashina. Bor-a, bu ham sotilyapti. Sizdanmi, aka? Tak, ana yangi mashina ustida lattasi bo'ladi, olib tashlanglar-da prezentatsiyada. Taram, xullas. Juda mashkanashib ketdi. Qarang, 2005-yil ekan, 18000 mi? 5000 bo'ladi degani. O'y. Orqa eshigida. Nechchi kuzovida nima deylardimi? 211. Ha, mana 211 qidirib yurganlarga bu bor-u. Nimasi zo'r, nimasi yoqadi? Ham Mers, ham ixcham, ham bor-u vidi. Boshqacha de orqadan ham bitta ko'rsatgan. Salonni bitta ko'rsatdi, salonini. Voy, u saloni ham ustidagi oppoq ham bor-ku. Mana. Bitta chustni chiqib ko'ringlar. Assalomu alaykum, aka. Zo'z charchamasi. Bozoringizni bersin. Mana. Shuni ham ko'rib olsanglar bo'ladi. Katta to'xtatmay o'qiyapti. Ha, o'shangi mashinalarni ham bekor paytda naqd turimizda, aka. Tayyormi? Tak, bu sizniki mi, ularnikimi? Yo'q, bu. Aka, ukamisizlar? Siz o'z qattidir ko'rganman, bir qancha birlikda bo'ldi. Yo'q, qattidir oldin uchrashganmiz, shu yerda issiqsizda. Odam-odamni. Qoshi tortdi va o'rtasi ulanganligini bilmadi. Gap yo'q. Mashina bor ekan. Narxini aytdim, nomerlarini aytdimmi, aytmadimmi? 90li 106 4-1. Men. Qaysi uyammi? Bir xil modelmi? Ha, mana yil pastroq sarisangiz qorasini xohlaganlarga mana. Bu oldi tonirovkalari bilan ekan. A, buni ham oldi tonirovkamidi? Ha, razishi nasi bor xullas. Voy mana. Buni nech pul qilib berasiz? 17000 ga mana. Ya voy, buni ham saloni qop qora, uni ustoq saloni ham oq. Bu usti ham qora, saloni ham qora. Bu fulimi? Suyagi butun ekan, et beti mayda chuyda joyida. Bor ekan kraskachalari. Lekin mana ko'rinishini ko'rib turibman. Tinu bor-ku.
yaltırab turibdi. Yilega. Lyuk xullas. O'zim ham og'im kelib ketdi bor-ku mana shunaqa. O'qib yurishga shaharda yengil yurishga zo'rda bu borib. Ikkita gulishdi AMG yozib qo'yibdi xullas. Nomerlari xullas. Bu oq bilan bu qorani bir xillagan. Aloqa chiqurasizlar. Qani yana nima? Barakasini bersin oga, sodingiz bersin. Buni yemana yana zaychik. Zaychik, zaychik, zaychik. Nech pul do'st oka? 12.5 ming ham bitta ko'rasizlar. Zaychikki sostenasi menimcha zo'r avtomat aka. Hammasi radnoy aka. Eng qiziq tomoni rasxod shahar ichida 8 aka. Bosh 8 deydim bahaybat uyisiga. Bir gap yo. O'zingiz qaydasizmi yo? Olib sotib. Yo, o'zimiz. Bu kim bitta? Ham tomoni bor, lijni uchun chiqargan orqada. Xo'sh, xo'sh. Futlari bor. Yo, orqasi yorlig'asini qara. Zavodskoy futlar bilan chiqarilgan bularni. Lijachilik uchun. Sop qo'yadi lijasini. Bagajda ochib ketmaydi deb. Bagajdan skvaznoy salonga o'tadi. Endi bizda lija yo'q-ku. Bizda ana uzun-uzun ana ovga chiqqanda miltu baliq oviga qarmoq. Baliq oviga qarmoq uchastka qurayotganda plintus-plintuslarni tashlaysiz. Bu to'g'ri, remont qo'yotgan o'sha reykalarni bagajdan bitta tiqib qo'yasiz, to'g'ri ketadi. Bagajni ochib ketmaysiz, yo'q. Zo'r ekan, bormi? Shunisi yoqdi menga, chunki ana bunaqa ishlarni faqat ko'ta ochiladigan o'z Matizlarga o'sha bag'azini ochib qo'yib, prem o'tib qo'yishadi. Unda bor ekan. O'tiramiz. Shunga joy bor ekan. Mana endi ham ko'rsin. Rangi nima deylardi bu? Bilmasin men. Zo'r, nomerlarini aytaman. 102-08-25. Nech pulga berib yuborasiz, aka? 12.5 debsiz. 12 dan o'tib beraman. Yo'q. Ya'ni 12 dan o'tib beraman degani. Ismi o'tib beraman. Xullas qoldirdim egalari mana shu mana o'zlari hayda yurar ekanlar. Nima yozatasiz? Bu men ikkita bo'lib qoldi. Ha, yo'g'i? Mol hol qilamiz. Bu ham sizdami? Buni ham sotasizmi? Buni ham sotib olamiz. Bu nech pul? Bu 26 ming so'raymiz. 25 dan o'tib beramiz. Bu bu ham bersa ekan-ku. Amerikanki probeglar admi 149 ming yerga. 272 motor, 3.5 avion. Benzin 92'de yuradı, rasxod 14-15. Tez yurgis kelsa bosadi lekin. Mana bu ham zapaska ham joyida tushmagan. Buni nech pul qilib berasiz bo'ladigan? 25 bo'lsa berib olaman deyapman, buni ham shu yo'liga 25 dan o'tib beraman. Da, 26 ming mana yozib qo'yganlar. Halol kompyuterga tiksam. Ashki ko'rsatmadi. Voy, saloni ham bor-ku, qara. Och anaqa. Siyohray. Saloni deyiladi. Svetli. Chotki ekan. Mashinani ham o'qib yursiz. Shaharlarda. Qancha aqlli mashina ekan. Ha, okay, boshqacha turibdi-yu mana. ML 350 AMG. AMG mi? Yo'q, bu AMG yozib qo'ygan. Ha, mana. Orqalari tinu. Tinu. Shu aybi yo. Xullas orqa aloqa chiqurasizlar. Halqa beradilar. Shahar mashinasi keluyam. Ha. Chang to'zon yutmaysiz. Xullas mana shunaqa. Yana nima qiziq mashinalar ko'rasiz? Aka, barakasini bersin sotingizni. Mana buni ham bitta oldidan ko'rsatdingiz. Boshqacha. Aka, mana shu Mercedes'dan bitta hayda beramiz. Ha, albatta. Qarang. Zo'r. Ay, o'zingiz nima sotasiz? Somsa. Besh bilan? 8 ming. Har yakshanba sotasizmi, har kunimi? Dushanba kuni sotmayman faqat. Ha, har kuni sotasizmi? Dushanba dam olish bo'ladi. Qayerda turasiz o'zingiz? Shu yerdami, Sergeli? Zo'r, zo'r, mana shunaqa mashinalar olib, sizlar ham bizdan minilib. Barakasini bersin sizga. Pul qanday? 20 nech pul qilib beramiz? 20 25 ming deyaptilar. Nima deb o'yladingiz? Hozir qancha o'rtacha daromad qilasiz o'zingiz? Yangi chiqqanimidan qimmat. Brat. Dobey. O'rtacha nech pul topasiz sansada? Shu kuniga 150 ming. 150 ming, ha? Yirtishdan tashqari.
Ha maşını. Mana keyingi yil o'zingizlarni yana ham rivojlantirish uchun maşini biznesmi hozir bu ishchisiz-da, to'g'rimi? O'zingiz deb pishirib sotasiz. Olib sotasiz. Xo'p, buni olishingiz uchun maşini sohangizni nima qilib olsangiz bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Sohada olib bo'lmaydi, rivojlantirish kerak. Da yashay. Xo'p, solsa sotasiz. O'zingiz antanitni ochingda. Kimdan olasiz bu solsa? Somsachidan olaman. O'zingiz somsachi bo'lingda, sizdagi 15 ta 20 ta odamga siz mashina qiling. Jo'ozmi? Prosta ko'r, voy zo'r ekan, olsam bo'ldi. Mana bundan ko'ringda, sotib olaman, olishim kerak. Mana kimdir olyapti. Mana qo'lingizni misol aqlingiz yetyapti, sot. O'zingizga o'xshagan bir 10-15 ta bolalarni chaqiringda qishloqda. O'zingiz tars etib butga yoki tandir qo'yib, pechga qo'yib, sonzani paqara puqurib pishirib, yaxkanlarni men sizlarga 100 ming, 150 mingdan beraman deb chaqirasiz 10-15 tasini. Siz ularga somsa berasiz. Jo'yasmi? Misol, ayni. Ya shu ishlarini yo'lga qo'yinda, shu sotishni o'rgandingiz. Qanaqa sotish yo'lini bilasiz. Shunaqa bolalarni faqat ishga solasiz. Prosta ko'ri zo'r ekan, o'tib ketish bo'lmaydi, aka. Olish kerak. O'ki qarang, tezlashtiring. Bu yurishingiz zo'r, tirichlik o'tadi. Qorin to'q, oylikni jo'natasiz. Da, rivojlantiring. Bo'ldi, sotishni o'rgandingiz. Tirichligingiz o'tyapti. Endi rivojlantiring. Ismingiz nima? Asqar ismi. Asqar aka, meniki Nodir. Nodir, nimalarmi? Somsadan oling. Ismi? Yo, qornim to'q. Ya, kola fanta bo'ladi. Kola fanta bo'ladi. Tushundingiz aka, Asqar aka, men xudo xolasi mashinani haydang, siz ham haydinglar. Bizda ham mana mashinalar o'zimizda mashinadan yaxshi, ancha chevrali. Konechno, konechno. O'zingizda mashina bormi hozir? Yo'q. Yaxshi. Qayerdansiz o'zingiz? Jizzax viloyatidan. Jizzaxdamisiz? Nechta pul bu? 8 ming. 8 ming so'm. Va telefonim shu yerda tursa, ichasan. Yo, bitta, bitta bo'ladi. Suv iching bo'lmasa, o'zi. Xullas. Ha, yozyapti, chotki. Uzmaymiz edi. Uzmaymiz, bitta kadr qo'yamiz. Okay. Salomat bo'linglar. Ishingizni barakasini bersin. Qarang, aka, ishondim, ha, bu zo'r, sotib olasizmi mashinani, rivojlantiring, mashinadan olasiz, xudo xolasi. Aytgancha, berib tur, hozir shuncha videoga tushyapman-a, kim olayotganini bitta ko'rsatib qo'yay, mana. Mana buni oldi tur, mana. Mana shu bola kameralarni, montajlarni yoritgan bola shu bo'ladi. Da, Islom. Bu Islom tuning. Xullas, mana shu bola polni syomkalarda bizlar bilan birga yuritdilar. Mashinaga ketdi, yana bironta qizil mashinani olinglar. Tuning profi Instagram, YouTube. Tuning profi bu YouTube'ga. Nima bor ekan? Honda 2007 benzin. Benzin ham metan gazanda olsa. Nech pul deyapsiz endi? 12 ming. Ha, o'zikimi? Avtomat. Radnoy hamas. Pitno bor. A pitnoga ham yo'q. Qora ekan, tiniq ekan. Bularni bor, ina markalari bor. Qarang, 2007 misol uchun 93 yilligini ham ko'raman-da. Tiniq turadi, kraskasi bor. Shularga hayron qolaman. Radnoy hamanat. O'ziz qayerda yurganmisiz? Nech pul qilib berasiz, xo'p? Kelishamiz? Yo, hozir kelishinglar, mana tasavvur qiling, men klientman. Mendan so'rab bering, yaxshi mashina topib bering, ishga 12 ming deyapti. Ha, 10 ming qolaman mana. Yoqdi menga. Honda mana kraskasi tiniq ekan, 2007 ekan. 10.5 ga bermadingiz. Xullas, 10.5 ga qo'shib bersanglar, berib yuboraylar, aka. Nima sotyapsiz, aka? Aycha, kerak edi. Pul kerakmi yo, otang pul kerak. O'z bitta bor, yetadi. Ko'p inamarga haydaydiganlarning xotini ko'p bo'ladi, aka. Yo'q, bizda bitta. Ha? Tamam. Bo'ldi, aka, barakasini bersin. Xursand bo'lib so'zingizni bersin. Nomerlarini aytaman, aytvaring. Yo'q ekan. Tili o'zingiz ayting. 97lik 871 6616. 97lik 871 6616. Okani o'zlarining dehqonchilik o'zingizni shaxsan haydab yurgan mashinangiz. Olib sotadigan mashina. Mana Honda haydamoqchi bo'lganligi 10.5 ga ozgina qo'shsanglar berib yuboradilar. Santa Fe. Sanata, uzr, Santa Fe deyormi? Orqasini ham bitta ko'rsatib yuborgi. Tinagan 10.5 ga bir ikki sim qo'shsanglar berib yuboradilar. Bagajini ham akazam bor ekan. Yoqdi, yoqdi lekin.
10 yarım günü verirdi bize de. Bizden Cemile'den. Hadi bir de Spark soru arıyoruz. Şimdi soruşturur oranız. Benim soruşum. Bir de Spark ya var ya da Spark var ya. Okey, ne iş buldu Spark? Kimi unutur? 7 yarım. 7 yarım. Kaç yürge? Ben bana bağlı o Spark soru geldi ya. 250 etti mi? 90 etti. 776 litre 44. Allah şu mene kimi otur? Sparklan hem yetti yarım mı? Duattele. Ben soruşturuyoruz. İne varken ve cennet anla kalanı. GM majinalarını. Narkını. Yine ne mele var ya? Mazda'nı kursuttu mu bunu? Ya Mazda oldu. Sizden mi okey? Yok, bana bir gel futbol. Ne gel futbol? Ne iş buldu o soke? 10 yarım. 1 yarım. 9 ayın ha? 2008. 2008 10 yarım. Ben uzadan bitti kursuttu. Numarız koyarım, internet ki telefon koyarsın mı? Koyarız. Neçe? 33. 33'li, etin. 131. Aha. 1101. 131, 1101. İgelen numaralar, telefon koyarsın. Le, buyum sizden mi? Yine bitti, korku aldım. Nissan Altima. Tak, numaraları 99, 892, 81, 18. Ula 8 yarım min duvat gene geldi. Uzadan korsuları, orkalarını, bana. Turşuna, ne ve maşına bakışlarına. Az yine mide çüde işi bari gen. Korun turt. Mide çüde diyen de bana rüçgesini bana bir çeydi. Benim için meşe boza gireyim. Sonra çok sınıf gitken. Bunu alıp Kazadan ya ki Kırgızdan ya ki Taci'den. Bu ucaydan zapçeslerin. Uzun zaten. Ben şu topsiyle böyle. Böyle de yarığı var. İşte kaldım. Hollas yetti yarım az yine koşsa bir var herkese. Yetti yarım az yine koşup. Böyle ki çırali yaplaşıp okey edip. Umuyorum bir orsalı geri. Nissan Altima. Korunuşu. Tınu. O yana hattıyam. BMW. Vay bu bana. Kara krasaf çıkıyla gana. İgası yok egen. Kor var ramız. Telefon numaraları vardır. Hıt ya. Zor ha. Hıçamlı gana. Karayım bunu. Tak. Pardon. Benimce ben şu numaraları. 082 82 62 99'li. Ne madde yazılıyor? Gan. Ganiyev Chunni. Ha, yo, to'xta. Tel qiling, klientlar yozib ketyapti, rasm daftar qilib qo'yishdi. Narxi qan 4.5 ming, nima 4 ming o'zligicha yozib tashlashdi. Ey, qalaysan? Tuzumsa, ya'ni sen 1000 so'm berak ejonlarni opasi emasmisan? To'xta ke, singlim. Chiroyli ekansan. YouTube'ga. O'sha seni Kemmas mı? Akemmas mı? Ay ne korkadı. Okşattım de, ne makli. Birçer hap okaldım gene. Ha? Mali, yani ne maşinada var gene? Tekoru tüketemiz. Mali bu ne amir rekorsu tüketemiz? 27.500 ege. Tanık ege, bana. 3'te 7 numaralı diyor gelirlerge karagende. Da, anca hulas ihtiyatlab olib ta odamlar haydagan. Salondan o'zlar olib chiqqan ekanlar. Salonni ham bitta ko'rsangiz bo'ladi. Tinni. Bo'ladigan nech pul? Kelishib 27500 so'rayaptilar. Mayli bu olmoqchi bo'lganlarga mana. Tinni. Probeg qancha dedingiz? 14 ming. 14 ming. Da, vrodi vashcha ko'p yurmagan. Nomeringiz? Aha. 380. Aha. 0222. 380-0222. 97'li. 380-0222. Telefon qo'yasizlar. Faqat mana shu nomer qo'ydim-ku. Taxminan 15 kun atrofida telefon qilsanglar bo'ladi. Undan yo'qiga sotilib ketgan bo'ladi. Mana tiniq mali bu. Tayyor. Shunda telefon qilasizlar. Shunda olib ketaverasizlar. Endi qimmatroq mashinalar qatoriga keldi bo'ldi. Aytgancha videolarimiz qiziq bo'layotgan bo'lsa, prosta podpisatsiyalar, laykinglar, kommentinglar, tekin bo'lsa, shunday qilib qo'yinglar. Qilmasanglar bor-ku, to'g'ris. Keyin safar video qilib kelmay qoladi. Ko'raman-ku, nechta odam ko'rayotgan bilan nechta odam like bosayotgan. Bu prosta videolarimizni keyin safar qilishga motivatsiya. Bizaga u hech narsa bermaydi boshqa. Xullas, mashinalar. Qimmatroq inovatsiya qatoridamiz. Endi aytgancha yana bir
qimmat mashinalar sotadiganlarni ham bor-ku. Bilasizlarmi? Xarakteri ham bor-ku. Ana seriyozlashib ketadi-da, yo'q-ku qanaqadir. Hozir mana bironta mashinaning egasi bilan. Tak, mana Altima so'raganlarga xullas temadan chiqib ketdi. Gaplashib ko'ramiz. 2019. Bu necha pul? Kimdan? Okay. Assalomu alaykum. Salom. Bu necha pul? Altima. 2800. Aha. Narx. 17.5. 17.5 ming. Bitta normalni, misol uchun Gentra, yangi Gentra'ning puli. Lyuk bor, avtomat. Salon ham mana bitta ko'rsatib o'rgan. Poli shunki. Ina var keldi, so'raganlar. Altima ham zo'r mashinada. O'z haydaysizmi buni? Tritchilidan, Fetorsdan. Tritchilim. Gap yo'q. Nech pul berib yuborasiz mana bo'ladiganini aytgan anov. 17 mingga berib yuborasizmi? Tak, etkash mashina sohadasiz-ku. Mana shu probegini aylantirib, yoki urilgan, urilmagan deb sotadiganlarga, mana shunaqa qiladiganlarga nima degan bo'ladi? To'g'ri. Mashina yana nimalar sotyapsiz, yoki nimalar bor sizda? Tracker? Ikkinchi opsiya. Ha, men bilaman. Nech pul tracker ikkinchisi? Yangisi salafami yurganmi? Yo'q, yurganmi. Bittasi 22 yurgan, bittasi 32. 32. Yuring bitta anu, bitta tracker ikkinchisini ham narxini bitta bilib olaylik. Oladiganlar misol uchun. Chiqib qoladi. Bu 2001. Yil 21 nech pul deymiz? 37 ming. 21 yurgan, toptaza. Nomerlari 97li 131 87 37. Ani yana shunaqa Altima nomeri ham shunaqa. Ha, bu inovarkalarni xullas to'g'ri shug'ullanarkanlar. Inovarka ham olasiz, ham sotasiz, to'g'rimi? Olmoqchi bo'lganlar, sotmoqchi bo'lganlar aloqa qilsanglar bo'ladi. Zo'r narxda olib, zo'r narxda xullas ma'lum siz sotuvchilarga shunaqa deysiz kerak, surishni sotmoqchi bo'lganlar bor. Kimga qilsamiga, O'liksga qo'ysam qolmayapti deganlar bo'lsa, ha? Ko'rsin. Ko'rsin bemalol. Murojaat qilsin. Bu nech pul? Bu ham 37 ming, 38 turgan. Ha, bu ham 37 ming, 38 turgan. Yana qaysizdan? Cherry bor, oke. Ha, cherry ham sizdan. Qani, cherrylar nech pul bo'ldi? Ha, bu jetta o'raga, to'xta. Jetta. Narxini bilmaysizmi? 2500. O, mana jetta o'ra xullas nech pul bozorda deganlarga. Nomerlarni qoldiringmi, yo'q bilmadim. Bitta videoga olib o'tib ketdi. Qaysi bu kapti yo'mi sizdan? Ha. Cherry. Bu yurganmi bu? Qanaqa? Maslagan. 93 003 09 99. Cherry 5 pul. Zo'r. Ha, bu 37 ming deyapsiz? 36 ming. Salonda frame olibsizmi nech pul uchun? Ha, hozir yo'qmi? Hozir bugun kunda yo'q. Cherryga mana shunaqa o'sha o'chirib bilan bo'lib ketdimi? Obbosh, o'zbeklarning qo'liga nima bo'lsa o'chirib bo'lib ketyapti-da, o'ke, nima bo'lsa. Xullas, cherry qidirib yurganlarga, shundoq telefon qilasizlar, olib ketasizlar. Tigo 7 Pro. Cherry. Qorasi bu yo'q. Tomi qorasi tayyor qilib qo'yilgan ekan, xullas. Evakor, mevakor, laminatsiya, paminatsiya. Tanirovka, manirovka, xullas 2000 km deganim yurmagan degani pachta. Zavoddan pachta misol uchun uyga, uydan qatgachadir yurgan degani. Shundoq tizimga olib ketsanglar bo'ladi. Mana qimmatroq mashinalar, yaxshi mashina so'raganlarga berasiz. Yo, bo'ladigan deydi, tiyani so'rashtiraman. Mana realni mashinaga bera olamanmi? Misol uchun telefon qilib so'rayman. 30 so'rib bera olasizmi? Zo'r, zo'r. Shundaylar salonda yo'q. Prima mana ko'rib turibdi. Maslar, navorot, favoritlar bilan shunday telefon qilib shunday olib ketsanglar bo'ladi. Ta. Hal bozoringlarni bersin. Qimmat mashina sotadiganlar ham bor. Boy etdim-ku. Qani jiddiy o'tirishadi-ku. Samimiy emasga o'xshay xullik. Xuddi gapirsam, men shimidi mana deb o'ylaysizlar-da. Shunaqa ko'rinadi anu. Jiddiy o'tirishadi. Lekin qalbligiga qo'l sololsiz, xuddi shunaqa sizdagi bizdagi oddiy samimiy jaydari odamlar aslida.
Prosta alo. Nima deydi? Qalbligiga yo'l topib olish kerak, barcha. Nima deysiz, fikrim? Har qanaqa jiddiy, o'ta jiddiy o'tirgan odam ham temasini, mavzusini sotib olsang, topib olsanglar, topib olsanglar. Hamma o'zingizga. Buning narxini bilmadim. Lekin bahaybat, taqvo, voy, mana shu bizdagi qimmat boshini 1 milliard qanchadir turadigan mashina bo'ladi. Mashina bo'ladi. 1 milliard bir narsa, bir narsa. Xullas ana fitfilion so'm turadigan. Audi'ni elektra kariga. Nomeri yo'q. Hyundai Sonata 40 ming degan. Nomerlar 7289 97li yoki 99li 02 002 94 31. Yangi mashinalar bo'ladi, ers qaray. Qaray. Men o'tirmay yonida uzoqroqda. Qimmat mashinani oldida turgan odam ham nima deydi? Chiroylilashib ketaveradi. Ha? Oddiy mashinani oldida odam oddiyroq odamga o'xshab turadi. Lekin qimmat mashinani oldida prosta tursa ham mana qaranglar. Prosta qimmat odam o'xshab qoladi. Xullas harakat qilish kerak. Nima ish qilayotgan bo'lsangiz ham o'shani og'iz keladi mana shu mashinalarni. Ushingiz rivojlantirish orqali prosta yani pufta gap gapirmoqchi emasman, motivatsiya emas. Oddiy sapojnikki millionerlarni ko'rganman. Bu ham sapojnik bu ham. Prosta o'sha ishini zo'rroq qilasiz. Nima ish qilayotgan bo'lsangiz ham o'shani eng zo'ri oddiy misol dehqonni ham zo'r qiling, hammadan bir 10 kun vaqtlik ekin, pat plyonka qiling misol uchun. Siz 500 so'mga sotishayotgan paytda siz 5000 dan sotasiz. Hammadan ko'ra nima soha bo'lsa ham. Misol uchun povarmisiz, sal ziravorlarni o'zi o'ylab top, sal boshqadan ko'ra zo'rroq qiling. Sal ajralib turing, zo'r qiling, ishoning. Boshqadan ko'ra zo'r topas, shunaqa zo'r mashinalarni bemalol ola olasiz. Oka sotilyaptimi bu? Hech pul. 21 ming degan. 2005 nomeringiz qo'yib yuboraymi? Oladiganlar bo'lsa bitta ko'rsatib YouTube'ga. 90 323 22 24. Ha, mana sal bitta ko'rsanglar bo'ladi. O'zingizga, oka. O'zingizga. Bo'lar, oldilarda o'tib. Nech pul to'layapsiz, oka? Qaplashasiz. Taqalgan aytib. Shunga qarab mana pul olamiz. 20. Lekin tinig'agan bor-ku. Ko'rasizlarmi, salonlarni qarang mana. Ichida o'tirganimda ham bor-ku mana. Prosta. Qarang. Prosta. Oddiy mashinani o'tirgan bilan uynamarki Mercedes ichida o'tirganni prosta farq qiladi. Tinaq ekan mana. Rostdan aytaman, mana ko'rib turibman, kurangi ham och, qaymoq. Voy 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 voy. Nomerlarni qoldirdim. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu yoqdan. Bu yoqda Tesla bor ekan. Narxini bilmadim. Hozir. Narxini bilmadim. O'shanga nomerlarini ham ko'rsata olmayman. Bitta ko'rsatib o'tib ketir mayli, bitta. Qiladiganlar qiziqib olaman deganlar. Voy voy voy, mana bu qara. Toyota'ni 309019998li narxini ham yozib qo'yishmaydi-da, bor-ku. Land Cruiser. Nechinchi yilligini bilmadim. Land Cruiser bor ekan. Nech pulligini bilmadim. Nomerlar bor. Xullas biz sal kech qoldi. Bu yoqda olib. Qanaqa mashinalarni mana shunaqa abzor qilishimizdan faqat mashina bo'ldi. Faqat mashinadan tashqari balki katta spets texnikalarni ham mashina qilishimizga qiziqdir. Balki yana nima qiziq bo'lishi mumkin. Ko'ramiz. Tuning balki ishlarimizni videoga qilishimiz qiziqdir misol uchun. Xullas mavzular, abzorlar yoqayotgan bo'lsa, tekin bo'lsa podpisatsiyani bosib qo'yinglar. Bitta ham qildiray do'stlar. Mana mashinalarni qaranglar. Voy, lekin
zor maşın. 30 bin egen olurlar var egen. 2009 yıl, 93'li, 585, 92, 31. Ben o zaman firminin yapım var idi. Hangi demir işletmiyorum ben. Kıldırayı da işletiyim ben. Kıldırayı da işletip yapıp başlayayım ben. Kıldırayı da işletiyim ben. Kullası köp işletirdim. Ahir pek işletmeyi koydum. Çünkü köpçiliği tanımıyor, acı tanımıyor kovattı. Ben şey yapayım, kızımız kıldırayı da işletip başlayış. Aşağı kılışını. Ben bunu kadayım. Az yine bu sen pozitif keyfiyet veririş. Ve yani biz hani siz bilen bizi maşinaya kızı kadigenlerini bağlayıp duradigen nerse kıldırak. Yani maşinanı kıldırak. Ama maşinada da var. Elektrikar diyen var, adli diyen var, kımmeti diyen var. Çünkü aslında bunun üstünde skorisi yok, bunun üstünde misal motor yok, bunun üstünde benzin yok. Lekin hepsi de kıldırayı var. Şenge kıldırayı da başladı. Evet tamam. Kullası maşinaya kızı bu bugün bu sebebi. Reaksiyonlarını bildiriyle. Keyingi videolarda qanaqa mashinalar olib chiqishimizdan qolaysizlar. Bu uydi, bu uydi deb bahona qilamiz. Joy topa olmay, xullas, namoz o'qishga bahona qilamiz. Bitta ko'rsatdingmi? Qalbida iymoni bor odam joy, makon, vaqt tanlamaydi. Xohlagan payt, xohlagan joyda imkon topadi. Mana shunaqa. Mana bitta yo'limizdan X-ray, xullas, ladalar chiqib qoldi. Egalari yo'q ekan, nomerlari borini. O'tib ketamiz qiziqtirganligi. Bitta ko'rsatar aytib ham o'tirmadim. Mana 97li 490 40 38 narxini bilmadim. Egalari yo'q ekan. Mana shu bozor tarqayapti-da mana. Vesta bor ekan, avtomat full. Buni ham ko'rsatsak bo'ladi. Mana Vesta qilib yurganligi. Mana yana. Oqini 2021 yil 33 ming 13 ming probegli 97li 446 1007. Oppoq tana o'mardi. Uzar adam benim benim benim. Tuning kabul geldi var ya. Hadi. Şöyle kabul geldi gene. Vesta Sport. Kimyon tops. Full ni full. 964 40. Kimyonlar kızıktır geldi ki. Yani X-ray. Variyatör. Variyatör. Ne demek ne? 25 mi yürüyor gene? Random klasik. 8 80 10 70 95 li. Ya, oy. Anu. Niva Wagen. O'tgan safar video qildim. Mana hali sotilmayapti. Videoda aytgancha o'tgan safar nomerlarini qoldirmadim-ku, chunki yozilmagan. Nomerlarni yozib ketdilar, qarang. 98 li 115 05 04 ekan. 10 ming deb aytganlar. 90-yil. Lekin tanniq. Yilini bilmadim-ku, tanniq. Haligacha yopiq, lekin bitta yuvib qo'ygan ekanlar, chang bo'lib ketibdi yana. Niva Urban Tour 2020 81 ming yurgan. 880 1070. Keyingi videolarda mana savol. Qaysi mashinalarni qiling? Eng ko'p to'planganini video qilamiz. Like, podpisatsiyalar bor. Tekin bo'lsa shundan qilib qo'yinglar. Bossanglar keyin safar video qilaman. Bo'lmasa bor-ku. Qamayman. Qamayman video. Obzor ham qilmayman. Chunki podpisatsiya bosmasdan prosta oxirigacha ko'rib qo'yasizlar-da. Podpisatsiyadan keyin hatto tiling qaytadigan anaqasi bor, bunda qo'ng'iroq ochasiz. Shuni bosib qo'ysanglar, yangi videolar qo'yish bilan birinchi bo'lib ko'rasizlar. Qiziq bo'lgan bo'lsa bosinglar, bo'lmasa shundan bilib olaman deb qilmayman keyin safar videoni.